o'zbekistonning ayrim viloyatlarida bankomatlardan naqd pul chiqarib olish qiyinlashgani sababli mijozlar bank bo'limlari oldida navbatga tizildi tafsilotlar bilan hurmat bobojon ozodlikka yettinchi aprel kuni kelgan suratlarda namangan andijon jizzax surxondaryodagi hamkor bank agrobank xalq bank asaka bank bo'limlari qarshisida koronavirus karantiniga qaramay o'nlab kishi navbatda turganini ko'rish mumkin ozodlik bilan suhbatda bo'lganlar bankomatlardan naqd pul chiqarib bo'lmayotgani uchun karantin qoidalariga zid bo'lsa ham bank bo'limlariga borishga majbur bo'layotganliklarini aytishdi işte. o'zbekiston markaziy banki naqd puldan virus yuqishi mumkinligini aytib aholiga to'lovlarni amalga oshirishda imkon qadar banklarning masofaviy xizmatlardan foydalanishni tavsiya qilgan bank mijozlari esa oziq ovqat do'konlari va bozorlarda plastik karta bilan savdo qimmatga tushishi ba'zi do'konlar esa karantin davrida plastikka savdoni to'xtatgani sabab qo'shimcha naqd pulga ehtiyoj sezayotganliklarini ta'kidlab aytishdi chortoq tumanidagi oltmish sakkiz yoshli nafaqaxo'r abdulla akaning ozodlikka aytishicha to'rt kundirki namangandagi bankomatlardan naqd pul yechib bo'lmayapti og'ir kunlarda naqd pul zarur bo'lyapti tumanimizda naqd pul chiqarish mumkin bo'lgan uchta bankomat bor mana bugun to'rtinchi kun bo'lyapti naqd pul yo'q bankka borsak tushum yo'q deyishadi oziq ovqatni plastikka olaylik desak do'konlarda qimmat bozorda faqat naqd so'rashadi deydi nafaqaxo'r andijonning asaka tumanidan ozodlikka bog'langan talaba ilgari plastik kartaga savdo qilib kelgan do'konlar naqd pul muammosi chiqqanidan so'ng kartani qabul qilmay qo'yganini aytadi do'kon egalarining aytishicha banklar naqd pul bermay qo'yibdi ko'pchilik oziq ovqat do'konlari mahsulotlarni andijon shahridagi jahon bozori yonidagi ulgurji savdo qiluvchi oziq ovqat bozoridan naqd pulga xarid qilishadi deydi talaba ayni paytda o'zbekiston markaziy banki naqd pul virus tashuvchi bo'lishini aytib aholiga to'lovlarni amalga oshirishda imkon qadar banklarning masofaviy xizmatlaridan foydalanishni tavsiya qilmoqda to'rtinchi aprel kuni toshkentda o'tkazgan matbuot anjumanida markaziy bank bo'lim boshlig'i husanxo'ja obedov to'lovlarni amalga oshirishda imkon qadar banklarning masofaviy xizmatlaridan jumladan internet banking mobil ilovalari hamda to'lov tashkilotlarining dasturlaridan keng foydalanishni tavsiya etdi obidov o'zbekiston bo'ylab besh mingdan ortiq bankomat o'rnatilgani shulardan 940 tasida cash in cash out ya'ni pulni naqd qo'yish va olish funksiyalari borligini aytdi ayni paytda o'zbekiston markaziy banki pul to'lovlarida virus tashuvchi moddalar borligini aytmoqda jahon sog'liqni saqlash tashkiloti tavsiyalariga ko'ra to'lovlarni amalga oshirishda naqd pullardan foydalanish virus tarqalishiga olib keluvchi kanallardan biri bo'lishi mumkin virus qog'oz shaklidagi tashuvchilarda uch to'rt kun yashashi ma'lum qilingan shu bois koronavirus ko'p tarqalgan mamlakatlarda aholiga naqd pul to'lovlaridan tiyilish tavsiya etilmoqda